hakemler rullarını aldı. Çünkü yaptı ve stadyonu toplayınca muhlisler. Bu tamamen için muhlis var. Bana bu halette görüyorsunuz. Bu kançalık rol oynaydı bilmemiz. Temur Toxtasinov brigadası bir kur istatıp o'tilmoqda. Hozir jamoalar ro'yxati bu Vardi ishlovchi mutaxassis Asker Najafaliyev hamda Sanjar Shoyusov boshqardi degan savollar berilmasa kifoya qiladi. Bu sxema OKMK jamoasining sxemasi 4-1-3-1 sxemasi bilan o'ynaydi Mirjalol Qosimov va Paxtakor jamoasi sxemasi ham bizga namoyish etilsa keyin tarkibni bemalol sanab o'taveraman. Ketdi. Tarkib maydon egalari. Qat o'ynayapti Mirjalol Qosimov. OKMK jamoasi bosh murabbiyi. Yarim himoyachilardan ringizda Maksim Shatskix, Mirjalol Qosimov. Ha, yillar o'tib ular murabbiylik Amraliyev yordam beradi. Paxtakordan xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Top so'ralyapti, lekin endi mana shu vaziyatni e'tibor bering. Ortdan keldi-da, itarib yubordi. Hakam hushtagini chalgan ekan, bo'ldi. Eshitilmagan, hozir Shohruh Gadoyevmi? Yo'q, G'iyosovga topshirildi. Ikkinchi qavatda. Ishlarni mana xato ketdi. 7-chi raqamda o'ynayotgan Ahmadali hozir bu tomonga Hojakbar zarba ham yo'llashi mumkin Alijonov. Dilshodbek Ahmadaliyevning xatosi qimmatga tushishi mumkin edi AGMK futbolchilariga. Men boya aytib o'tdim, ikki jamoa yaxshi boshlamadi. Xo'sh, xavfli vaziyat bo'lishi mumkin va zarba yo'llanadi. Qoida buzilgan edi. Ko'raylikchi, mana bu vaziyatda legioner futbolchidan qoida buzilishi. Gadoyevmi? Kirib boryapti, kirib boryapti. Zarba yo'llashi ham mumkin edi. Ozgina uzr ham so'rab qo'yyapti, lekin bu uning o'zining imkoniyati edi. Hech kim mana bu tomonda. Xo'sh, vay! Ofsayd ham yo'q edi bu aka. Bu aka tomondan yo'qqa chiqarildi. Mana birinchi pas, keyin ketdi, keyin zarba yo'llashga imkon berildi. Ofsayd ham yo'q ekan, ko'rdingiz-a, hammasini ko'rdingiz o'zingiz. Shohruh Gadoyev o'zi zarba yo'llagan edi, pastga aylanib ketdi. Endi bu akani vaziyat qizilga tortadigan emas. O'ynadim deyapti u. Oyog'ini yig'ishtirib olgan ekan, ulgurgan ekan. Topga ham o'ynagandik mana bu kadrda. Oyog'ini yig'ishtirib olmaganida do'stlar qizil. Oh, Saitov zo'r o'ynadi. Saitov zo'r o'ynab tashlayapti va pas beradi ichkariga. Sariqlardan hech kim topilmadi zarba yo'llashga. Mana bu yomon qattiq reyd uyushtirdi. Qanot futbolchisini dog'da qoldirib ketdi. Bu Komilov edi. Rahmonov ulgurgan, lekin bu yerda sariqdan boshqa kartochka ko'rsatib bo'lmaydi. Xo'sh, G'iyosov mana. Bosgan ekan, aytilishida ikkinchi qavatda pas bo'ladimi? Yo'q, o'ng tomonga o'tib qolgan. G'iyosovga nima bo'ldi? Bitta g'alaba bilan 5 ochko va 11-chi o'ringa ko'tarilyapti. Va var ko'radi hozir. Chiziqni ichida turgan bo'lsa var ko'radi menimcha. To'pni bosdi esa O'zbekiston OKMK futbolchilari. Qanotdan hujum tashkil etayotgan edi. Pas ichkariga va Xo'sh, zarba yo'llanadi va to'p darvoza ichiga bir baxya qoldi. Keyingisi gol!
faal futbolchi Xurshid G'iyosov. Tomoshabin bo'lib qolgan. Mana bu vaziyatni takroran ko'rishimiz mumkin. Zarba yo'llandi bu yerda. Gadoyevning harakati va to'pni 10-chi raqamli futbolchi to'g'irlab yuborgan vaziyat. Uchrashuvda hisob ochildi. Oqsoqol darvozasiga to'pni 1-chi raqamga G'iyosov kiritdi. G'iyosov. Ha. Ikki futbolchi asosiy masalani hal qildi. 12 ochko bo'ldi. Paxtakorning hujumi va darvozabon. Joyida turgan ekan o'zi ham mana pas Turg'unboyevdan zo'r yo'llandi. Chalg'imadi-da. 19-yilda esa o'ynay. Xo'sh. Darvozabon chiqib ketdi va hozir sarg'am oladi. Bu aki qo'pol o'ynagan ekan, lekin havoda chiqib ketdi to'p va yon chiziq hakam bayroqchasini ko'tardi. Bu belgilash juda ham qiyin, cheklayapti. O'ynaladimi? Sariq kartochka, Dragun Cherim. So'nggi umid kushandasim. Chunki paxtakordan hech kim yo'qda, narigi tomonda. Mana shu joyda qoida buzilganmidi yoki buzilmaganmidi? Shu tomoni ham qiziq. Bu yerda qoida buzilmagan ekan menimcha bu hakam tomonidan. To'qnashuv bo'lgan, to'g'ri og'izga turtgan ekan, yelka yul ekan. Mayli, buni hakam hal qiladi, biz faqatgina kuzatuvchimiz. Juda qiziq bizga. Varni ko'rdi To'xtasinov. Ketayotganligini bildi. Shohruh Gadoyev 2-chi qavatda pas bo'ladi. Va darvozabonga nisbatan qoida buzildi. Xo'jayevdan pas Doston Hamdamov ushlab oldi va 2-chi qavatda Cheran! Dragan Cheran qanday ajoyib harakat qiladi. Hozir 2-chi qavatda pas berib, yo'ni o'zim hal qilaman deyapti va xotirjam anzurdan darvozabonlarning bo'ylari uzun bo'lishi kerakligiga ishora bu. Sal qoldi-yu, lekin bu kifoya qilmadi. 3-4 daqiqa, 10 daqiqa bo'lishi mumkin. Yaxshi reyd va uzatma. Yana zarba, yana gol! Bu safar Azizbek Turg'unboyevdan o'zi ham boshi bilan yo'llangan tepki to'p. Vaqtida bugun paxtakor. Mana yana o'sha o'yin qanotdan hujum, yana pas bo'ladi. Va bu pasni qaray. Juda zo'r zarba yo'lladi. Dragun orqada yurgan ekan. Ha, endi o'ziga yo'llangan deyishingiz mumkin, boshqa deyishingiz mumkin. Yana Saitov. Saitovning qanoti. Nasafda ham mana shunaqa reydlar uyushtirib qolardi, uzatmalar bo'lardi. Hojakbar ham shu yerda. Turg'unboyev ham shu yerda. Qoyil. Egizak gollar desak bo'ladi-yu, sal boshqacharoq tug'ilgan egizaklar. Paxtakor comeback qildi.